Dada, qayerdan kelyapsan? Ko'chadan. Ichdingmi? Yo'q, macham yo'q. Ichdingmi yo'qmi? To'g'risini ayt. Yo'q, ichmadim. Hamsoya, tez o'ya. Пожар. Hamsoya, bu yana nima qildi? Buni ichgan yo ichmaganligini bilish kerak. O'zimiz usul qo'llash kerak. Ha? Hamsoya, bu ichmaganmi deyman. Yo'q, ichgan bu qalbim sezyapti mani. Boshqa usul qo'llaymiz. Hamsoya, o'zi bu qaysi usul bu? Bu ichgan bo'lsa og'zi qusadi. Shuning uchun boshini aylantiramiz buni. Hamsoya, bachangiz ichmaganmi deyman. Yo'q, ichganda bu ichgan. Jonima tegdi. Ko'nglim sezyapti mani. Bo'lmasa urib ko'ramiz. Zarba kuchini his qilmasa ichgan bo'ladi. His qilsa ichmagan bo'ladi. Kim birinchi boshlaydi? Man Boshla. Qanday hamsoya? Zarbani his qildi. Ha, bachangiz ichmabdi. Yo'q, ichgan bu. Qalbim sezyapti baribir. Oxirgi usul qoldi. Ichgan deydimi size? Hamsoya, yomon topdingiz, geniysiz, ey, professorsiz, ey. Aroq bilan nos aralashtirsa odam o'yladi ana shunday. Biz ulan kafe restoran papaning qo'li balasi.